assalomu alaykum aziz kanalim kuzatuvchilari bugun men sizlarga oddiygina soda va kefir orqali yuz terisini juda yoshartiradigan va juda kuchli oqartiruvchi ajoyib bir niqob retseptini tayyorlab ko'rsataman bu niqobni tayyorlash uchun bizga oddiy kefir kerak bo'ladi xohlasangiz siz suyuq kefirdan ham foydalansangiz bo'ladi eslatib o'taman bu niqob barcha turdagi yuz terisi egalari uchun mos keladi bu niqobimiz uchun bizga to'rt choy qoshiq kefir kerak bo'ladi bu niqobimiz uchun bizga oddiygina soda ham kerak bo'ladi A, soda yuz terisini juda yaxshi tozalovchi hisoblanadi soda yuz terisi uchun juda yam foydali mahsulot hisoblanadi ammo ba'zilarning yuz terisiga mos kelmasligi mumkin ya'ni allergiya berishi mumkin shuning uchun ushbu niqobni qo'llashdan avval albatta allergiyaga tekshirib ko'rishni unutmang soda yuz terisini oqartirish uchun ham foyda beradi ammo yana bir ushbu niqobimiz uchun soladigan ingredientimiz yuz terisini oqartirish uchun ham bu ham juda yam foydali mahsulot hisoblanadi bu mahsulotimiz kraxmal ya'ni makkajo'xori kraxmali ammo sizda makkajo'xori kraxmali bo'lmasa uning o'rnida kartoshka kraxmalidan ham foydalansangiz bo'ladi bir choy qoshiq kraxmal solib yaxshilab aralashtirib olamiz keyingi foydalanadigan ingredientimiz ushbu niqobimiz uchun zaytun yog'i zaytun yog'idan bizga o'n tomchi kerak bo'ladi zaytun yog'ini ham solamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz va niqobimiz tayyor bo'ladi siz ushbu niqobni yuz terisiga darhol surtishingiz kerak bu niqobni yuzga qo'llashdan avval yuz terisini tayyorlab olish juda muhim hisoblanadi buning uchun yuz teringizni niqobni qo'llashdan avval tozalab olishingiz kerak bo'ladi skrab yoki piling qilib olishingiz ham mumkin bu niqob retseptida aytilishiga ko'ra siz ushbu niqobni tozalangan va bo'g'langan yuz terisiga qo'llasangiz natijasi ajoyib bo'ladi bu niqobni siz yuz va dekolti sohasidagi teriga qo'llasangiz bo'ladi bundan tashqari ko'z atrofi terisiga ham foydalanish mumkin bu niqobni siz haftada bir yoki ikki marotabagacha foydalansangiz bo'ladi yuzga niqobni surtib yigirma daqiqa davomida kuting keyin sochiqni issiq suvga botirib yuzingizga bosib turib niqobni namlab keyin olib tashlaysiz va yuvasiz niqobni yuvganingizdan keyin shifobaxsh o'tlardan tayyorlangan muz kubiklari bilan yuz teringizni artib oling yoki a, yoki uy sharoitida tayyorlangan toniklar bilan yuz teringizni artib olishingiz muhim keyin oziqlantiruvchi yoki namlantiruvchi krem surting ushbu niqobni kechasi qo'llang va ertasi kuni quyoshga chiqishdan avval albatta yuz teringizga quyoshdan himoyalovchi kremlar surtishni unutmang bu niqobni har gal yangi tayyorlang niqobni qo'llashdan avval allergiya testini o'tkazishni unutmang video yoqqan bo'lsa layk like bosib qo'ying rahmat va albatta kanalimga obuna bo'ling va savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring